Rus tilini qayerda o'rgangansiz? 3 oylik kurslar bor-ku, ana shunaqa kurslarda o'rganyapmanda. Shunaqa. Eng yaxshi ko'rgan qo'shig'im hozirda chiqayotgan qo'shiq "Ajrashgan ayol bilan o'ynashma, ichi yongan yuragi olov bilan o'ynashma". Ana shunaqa qo'shiqlar bor-ku, mana shular juda yaxshi ko'rib qoldimda. Bittasi bo'ydoq ukam ajrashgan ayol bilan o'ynashma, bo'ydoq poshnasi bor kapalaklar bilan o'ynashma. Shunaqa qo'shiqlar judayam yoqadi. Yoqib qolyapti, bilmadim nimaga. Eng yoqtirgan qo'shig'im hozirgi kunda shu. Bepul reklama qilib bering deyayotganlar diqqatiga, albatta, bepul reklamalarimiz bor. Ularni faqatgina man Instagramimga joylamaymanda, ularni Telegram kanaliga joylab qo'yaman. Agarda kimga bepul reklama kerak bo'ladigan bo'lsa va Telegram orqali reklama qildirmoqchi bo'lsa, hammasi bepul tarzda mana shu profilga, mana shu yerda ссылка qoldiraman. Shu ссылка orqali o'tib, kirib bemalol yozishlari mumkin. Gruppaga har bitta insonni reklamalari bepulga joylab boriladi. Xohlaganingizcha reklama berishingiz mumkin, reklama cheklanmagan. Shunaqa. Xohlovchilar o'tib, obuna bo'lib, сразу yozinglar, ответ qilib javob qaytariladi. Har bittalaringni reklamalaringni joylab qo'yib beriladi. Hammasi bepul, sizlardan hech qanaqa pul talab qilinmaydi.